Rangli, rangli, rangli qalamlarmi? Qalamlarmi? Massa qilib rasm chizamiz. Hammamiz. Kamalak, kamalak, kamalak ranglar. Barchamiz biz bilan doimo. Dono Momomo. Salom, salom mening qadrli kichkintoylarim, ko'z munchoqlarim. Tanishing bu kamina dono. Mana shu sahnaga hozir men jamiki qalamlarning yoqimtoyi Momomoni chaqiraman. Momomo! Momomo! Kelinglar bolalar, Momomoni birgalikda chaqiramiz. Hopma! Momomo! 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 Shu yerdami deng shumtaka? Bolajonlar, tanishing bu o'chirilish Momomo, meni yordamchim. Momomo, bolalar multfilmni kutib olishda sen tezlash. Hozir aziz bolajonlar, sizlarga multfilm qo'yib beramiz. Marhamat, tomosha qiling. O'zing. O'zim xohlagancha chizadim. Voy. Ijodni beliga tepding-da, Kuch. Nima? Hali me'maydor. Qog'ozga qarab chizmaysanmi? Voy. Qara, hamma o'z ishini qilyapti. Qoch yo'limdan. Bor, bor. Momomo! Mama. Mana buni o'chirib ber. Voy, bibim. Aha! Bu yerni esa men bo'yayman. La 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 la. Ey, nimalar qilyapsan o'zi? Ranging joydami seni? Daraxt sariq bo'lmaydi-ku. Mama, mama. Buni qara. Muito chiroyli. Voy. Hormasla, tasanno. Senga yoqdimi? Ha, ayniqsa mana bunisi sariq bo'lsa. Voy, nimalar qilib qo'yding, sariq mashak? Buncha vahima qilmasang, men emas, anvi yashil qildi. Nima? Menda emas. Qanaqa yashil? Sen bo'yab tashlading-ku. Ket bu yerdan. Mama, mama. Ranging o'chqur. Kimga yordam bersam ekan, a? Voy. Ketdik. O'rgildim. Menga hech kim kerak emas. Hali ham menga talantimni ko'rsatib qo'yaman. Nega bo'sh qoldi? Qiziq. Bu axir quyoshni o'rni edi-ku. Buni endi kim bo'yaydi? Sariq. Uni chaqirayman. Qachondi? Sariq bunday mas'uliyatli ishni epla olmaydi. Yaxshisi, sal chetroq turib turinglarchi. O'zim o'rni ko'raman. Hozir undan e'tibordan nurin sochar. Ko'kimtir, hozir ko'kimtir, quyosh. Qalay. Voy. Voy. Endi meni navbatim. Sen bu ishni epla olmaysan. Bu yoshni men bo'yayman. Ko'ramiz. Sen quyoshni yaxshi chizasan deb meni buvam quyosh chizganlar. Quyosh qizil bo'lmaydi. Qizil ham bo'lmaydi. Get
Hamma yer sap-sariq. Otlarni ham sariqqa bo'yab qo'yibdi. Men aytaman, quyoshni sariq bo'yaydi. Men quyoshni? Eh, avvalroq qayerda eding, mallavoy? Qani, ko'rsat hunaringni. Qoyil, barakalla, kasalmoq. Ko'rsat. Sen bo'lmaganingda quyoshsiz qolarding. Meni bildirgan ishonchingiz uchun rahmat. Quyosh uchun senga rahmat. Qo'lingni ber. Aziz bolajonlar, multfilm sizlarga yoqdimi? To'g'risini aytsam, menga ham juda yoqdi. Ayniqsa yoqimtoy Momomo o'z vazifasini qoyilmaqom ijro etdi. Qarsaklar, olqishlar senga. Kichik xonim va jajji janoblar, o'ylaymanki, bu multfilmimizdan kerakli xulosalarni oldingiz. Doim aql bo'ling, kuch birlikda buni unutmang. Keyingi qismlarda sizlarni yanada qiziqarli voqealar kutmoqda. Keyingi qismda ko'rishguncha, omon bo'ling. Voy, Momomo!